Assalomu alaykum. Siz bilan Buzruk bloger. Bugun biz CSS darslarining birinchi qismida HTML faylni qanday qilib CSS bilan bog'lashni o'rganamiz. CSS bu HTML hujjatlarimizni chiroyli ko'rinishda chiqaradigan sehrli til. HTML skelet bo'lsa, CSS kiyim pardoz. Telefoningizdagi ilovalar ham bir xil oq fonda bo'lsa zerikasizmi? Instagramning qora rejimi birgina CSS o'zgarishi bilan butun ko'rinishi o'zgaradi. Boshlashdan oldin eng muhim ikkita faylni yaratib olamiz. Avvalo index.html nomli fayl ochamiz. Bu bizning uyimiz. Keyin esa style.css nomli faylni yaratamiz. Unda odatdagi HTML tuzilmasini yozamiz. So'ng head qismida link tagi orqali style.css faylni ulaymiz. Shu tarzda bizning CSS faylimiz HTML bilan bog'lanadi. Nega CSS alohida faylga yoziladi? Nega biz CSS kodini to'g'ridan to'g'ri HTML ichiga yozmadik? Chunki bu yondashuv tartibli, qulay va keyinchalik dizaynni oson o'zgartirish imkonini beradi. Xuddi kiyimni tanasiga emas, alohida tikkan odamdek har safar yangi uslub berish oson bo'ladi. Keling oddiy misoldan boshlaymiz. Mana HTML hujjatimiz, lekin u ko'rinishdan zerikarli. Toza oq sahifa. CSS yordamida unga rang beramiz. Oq devorli xonada o'tirish bilan chiroyli devor qog'ozlari bor xonada o'tirish orasidagi farqni his qilganmisiz? Maktab sinfda oq devorlari va uyda rangli pardozlangan xona. Hech bir elementimizni chiroyliroq qilamiz. Matnni oq qilib markazga joylaymiz. Siz dars jadvalini devorga markazga osasizmi yoki burchakka yopishtirasizmi? Qaysi biri chiroyliroq ko'rinadi? Endi sarlavhamizni chiroyliroq qilamiz. Buning uchun CSS faylimizda hech bir tegi uchun rang va joylashuvini belgilaymiz. Kod yozishdan oldin esda tuting, HTMLda biz nima yozamiz, CSSda esa qanday ko'rinishda belgilaymiz. Shuning uchun quyidagi kodni CSS faylga yozamiz. Endi esa HTML faylimizda sarlavhamizni hech bir tegi orqali yozamiz. Browserda ko'rganimizda matn markazga joylashgan va oq rangda chiqadi. Sinfxonada devor markazda joylashgan plakat har doim e'tibor tortadi. Xuddi shunday CSSdagi text elegant center ham matnga diqqatni jamlaydi. Endi matnni ham o'zgartiramiz. Yerdan shriftini tanlaymiz va 20 piksel o'lcham beramiz. Kitob o'qishda mayda shriftmi yoki katta shrift qulayroq? Mana HTML sahifamiz CSS bilan jonlandi. Oddiy oq sahifa endi ko'zni quvontiradigan ko'rinishga ega bo'ldi. Keyingi darslarda CSS qoidalarini chuqurroq o'rganamiz. Bir qarashda oddiy kod bilan saytni qanchalik chiroyli qilish mumkinligini ko'rdingizmi? IT odobi haqida bir og'iz. Kodni tartibli yozing. Keraksiz joyda rangli bo'yoqlarni ko'paytirmang. Sharhlar, komment qoldiring. Chunki bugun yozgan kodingizni ertaga o'zingiz ham unutib qo'yishingiz mumkin. Shuningdek, boshqalarning kodini hurmat bilan o'qing va toza ishlashga harakat qiling.